Assalomu alaykum hammaga. Mana biz Jizzaxda Uchtepadan Qahramonga biz mana Odilbek bilan shu boramiz yo'lga peshkom. U primerna 10 kilometr 19,5 kilometrdan iborat. Mana biz hozir poliyadan chiqdik. Endi mana yo'lga otlanamiz. Mana shunaqa joylar sal tashlandiqqa o'xshaydi. Shu atrofda futbolist bor, Ne'matov. U ham Jizzaxlik, Uchtepa, shu atrofda yashaydi. Shunaqa gaplar. Mana shu yerda yo'ldan oldin hozir Odil bilan magazinga kirib olamiz. Shunaqa chiroyli ko'chalar bor ekan. Ancha chiroyli. Magazindan ortiq yo'lga ketamiz. Keyin ko'rsataman hozir. Mana va nihoyat eng arzon magazinni topdik. Endi hozir narsalar olamiz. Mana bolalar, boya aytdi magazinga kirdik. Chota bizga narxlar yoqmadi. Narxlar yoqmadi bizga. Вообще qimmat narx ekan. Shunga mana shu magazinni topdik. Shuni qidiramiz endi shu magazindan. Mana bolalar biz chiqdik. Shunday gapki, Mors olmoqchi edik, Mors qolmadi. Endi bu yana boshqa magazin ketamiz. Mana poliya bor ekan bu yerda. Bu yerda bolalar ko'p ekanda. Juda kelmadik. Mana trenerlar. Shunday gaplar. Prezidentimiz aytgandek, yangi O'zbekiston har bir inson erkin va farovon yashaydigan dunyoga ochiq demokratik davlatdir degan Shavkat Mirziyoyev prezidentimiz aytgandek. Shu qilib, mana shu magazindan olib reklama qilmaymiz, tekinmi, pulli, tekinga qilmaymiz. Mana oldik. Mors morojniy eng arzonda 2000 ekan. Mana yo'lga ketyapmiz, yo'lga otlanamiz. Shu obunachilar pulimiz sal kamroq edi. Junjon mana Odil gilos seryapti. Gilos. Когда лето на рассвете заглянул в соседний сад. Смуглянка, молдаванка, bir narsa. Mana shunaqa. Shu ko'proq terib olish kerak. Mana iltimos obunachilar, obuna bo'lib qo'ying. Bu shuncha mehnat sizlar uchun. 10 kilometr masofa. Shu yo'lda boshidan yurib kelyapmiz. Videogomadik ataylab, pamitimiz so'lib ketmasin deb. Mana shu katta trassaga chiqib oldik anchadan beri. Shu giloslar o'zar ekan, yaxshi. Odamlar yaxshi qarar ekan, yaxshi sug'arar ekan. Mana ariq bor ekan. Ariq sug'arib turadi tomirini. Bo'ldi. Qanday? Gapir. Nima yeyapsan? Gilos. Shu qarabmanki, o'zimda ham pul kam ekan. Shuncha gilos olaman. Tayyor tekin. Mana keldik biz shu plashatkaga. Mana o'ziga Odil o'yinchoq topib oldi. Futbolchi. Bu kichkinalarga o'zini ko'taradi ekan. Bu bilmayman nima deydi. Bu ham admin bo'lgan. Bu ham admin. Bu ham admin bo'lgan. Bu ham admin bo'lgan ekan. Bu endi sal bu ham admin bo'lgan ekan. Admin qilar ekan bu ham o'tirsa. Mana. Bu adminni raisi
Bu ham sal admin. Bu yaxshi deb oyoq ekan, hozir o'zim uchib ko'rdim. Hozir videoga olib ko'rsataman. Men Odil olib bu endi bilmayman qaysi sport turlariga kiradi. Bu bilakka kirsa kerak. Bo'ldi. Yaxshi ekan. Mana hozir yana planshetkadan chiqdik. Yo'q, sartaroshxona bor ekan. Nomi Classic Stil. Bu degani endi faqat klassik olib beradimi, unaqa boshqacha uslubda prichaskalar ola olmaydi-da. Faqat klassik oladi sartarosh. Endi bu mayli tekin reklama bo'ldi. Odil? Ha. Tekin reklama, tekin. Mana shu yerga kelinglar. Sochingizni buzib ketinglar. Mana. Pozitivniy reklama. Sochlaringni olmay keting. Kelinglar, siz sochni olmay ko'rsa ko'rib. Mana Odil aytdi, mana shu tashlandiq bino ekan. Kirib ko'rmoqchi edik. O'quv markaz hozir eshik yopiq ekan, narigi tarafda edi. Kirmoqchimiz, endi qayerda topolmayapmiz. Shunaqa joylarda yuribmiz Jizzaxda. Hozir primerni endi bir 3 kilometr, 4 kilometrlar bosib o'tdik. Endi bilmayman qancha qoldingiz. Taxminan bir 11 shu 19 kilometrlar shuncha. Ana tashlandiq. Kirsa yo'da jinlar bo'lishi mumkin. Arvoh. Biz shunaqa sal opasniyroq joyda yuribmiz hozircha. Radar bor ekan 70. Eson-omon yetib olsaydik bo'ldi. Mana shu mashina moshinga Bekvines kelgan bloger bilsalaring kerak. Ozod aka Gugurchoda butun O'zbekiston viloyatlari bilan aniqlagan. Kor bir narsaga almashgan narsalarga. Mana shu O'zbekistonga Hozir Pepsi bilan kontrakt endi Pepsi bilan kontrakt qilganda yonida Atel ham bor, o'sha Atelda qolganlar. Keyin ular Nexica'ga almashgan. Nexica'ga almashib Toshkentga jo'nab ketgan. Mana bu yerda Otchopar. Uchtepa. Otchopar degan nomi. Salom obunachilar. Mana bu shunaqa biznesga keldi. Mana bu yerda shunaqa kichkina daryocha bor ekan. Aka baliq tutyapti ekan. Shu biz kelmoqchimiz shaqa hozir. Shunaqa plan chiqib qoldi. Kelib hozir uyimizga borib o'zimiz qarmoq yasamoqchimiz. Shu ertaga trenirovkadan keyin kelib tutmoqchimiz. Uni ham biz kadrga olamiz. Ertaga chiqmashi mumkin video. Lekin chiqib qoladi yaqin orada. Kutinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yana salom debman. Mana biz shunaqa joy kelib qoldik hozir. Oyoqlarim charchagan mashq qilib, Jizzax somsa. Taxminan 1 kilometr 2 kilometr boramiz. Shaqa Som TV kelgan, bilsalaring kerak. Bloger, mashhur bloger O'zbekistonda. Toshkentdan Qoraqalpog'istongacha peshkom borayotgan. Mana shunaqa kelib ovqatlanib, uxlab yana uxlab ketgan, davom etgan yo'lini shu qilib Nukusgacha peshkom borgan dunyodagi birinchi odam. Yo'q. Balkim nerikli gapiramiz. Nedik endi Namangandan Arabistonga. Nedik. To'g'ri. Shunaqa joylar Chorrahaqatda. Mana uyimizga yaqinlashib qoldik. Hali bir
Shu ko'chani oxirlarida-da. Aniq emas ko'rsatmaymiz. Shuning uchun uyimizga yetdik. Keldik uyimizga. Mission completed bo'ldi. Salom obunachilar, biz yo'limizni bosib o'tdik. Uchtepadan Qahramongacha 10 kilometr. Oyoqlarimiz o'zi og'riyapti. Bu yana alohida video. Aytyapman obunachilar, yoqgan bo'lsa like bosing, podpiska, obuna bo'ling. Endi boya videoda ko'p marta aytdim. Bolalar dedim. Endi qizlar ko'rayotgan bo'lsa uzr so'rayman. Bizni kuzatishda davom eting. Ertaga yangi video chiqishi mumkin. Biz katta bloger bo'lib ketishimizga ishonamiz. Hammaga xayr.